hammagalochun o'zbek kanaldan taylagan Damas avtomobilimizni bu oldi farasini ko'rgan bo'lsangiz, bir hafta davomida tayladi. Xo'p, ko'pchilik savol berdi. O'ke, mana shu archa bayram bo'lib turadimi deb. O'ke, bu yerda funksiyasi bor, telefondan boshqariladi. Qaranglar, bu yerda bitta funksiya turibdi. Mana funksiyasini o'zida turibdi. Va rangini o'zgartiramiz. Xohlagan rangingizni qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, men shu o'zini Tiffany rangiga qo'yib qo'ydim. Va qolgan oranjiga yoki oq, qizil qo'ysangiz ham bo'ladi. Masalan, oq. Mana bu ishni turibdi. Men prosta Tiffany qo'yayotganim sababi mashinani o'ziga zo'r tushyapti. Ikkinchidan, bu yerda equalizer funksiyasini yo'qotib qo'ymayapti degan edim. Bu yerda ham equalizer ham ishlaydi. Bu ishdan o'ynab turadimi deyapti. Bu narsa qachonki syomkalarga chiqilganda, alohida mashinani o'zini syomka qilinganda ishlatiladigan funksiyalar. Bu narsalar, masalan, oddiy funksiyasi ham bor o'zini, masalan, qo'yib qo'yasizlar, mana bigushi effekti. Bu nimaga qilinadi? Patokdan ajralib turish uchun. Ya'ni syomkalarga chiqqaningizda mashina funksiyalarini, masalan, xohlagan rangingizda qo'yiladi bu narsa ham. 180 xil funksiyasi bor, ya'ni bu yerda bitta funksiyasi bor, uni ko'rsatmayman, bo'lmasa yayoqlarimizda muammo bo'lib qoladi. Qisqasi mana ham holatda bo'ladi bu. Buni hamma faqat archa bayram bo'lar ekan deb o'ylab ketishdi. Atay buni любой rang qilib qo'ysangiz bo'ladi. Xolasizda endi arzonroq variantini ham qilib beramiz. Bu arzonroq varianti rang o'zgarmaydi. Bitta shu tanlab bergan rangingizda bo'ladi. Shu rangni qoldiramiz. Lekin xira ham neobishni turibdi. O'sha mashinaning Damasligini, to'g'ri Damas demasa bilmaydigan holatga keltirib qo'ygan. Sizga mana arzonroq. Kimga ishdan xizmatga kelib, siz telefon qo'yasiz.